Aramızda bana bir günde 40'tan aşağıdan 50'ye yakın hanadan köçet veriyemiz. Kim var havlasaların pomidor mu, bulgar kalampırı var mı? Mablağlar pomidor tomonidan to'langan. Bugungidek pandemiya tufayli karantin qoidalari joriy etilgan bir vaqtda Qumqo'rg'on tumani hokimi va sektorlar rahbarlari tomonidan aholiga sabzavot hamda ayrim turdagi mevali daraxtlarning ko'chatlari bepul tarqatilishi yo'lga qo'yilmoqda. Albatta, ayni murakkab bir vaziyatda xomiylar ko'magi asosida oziq-ovqat mahsulotlari yetkazilib berilyapti, ammo qo'ldan berganga qush to'ymaydi. Holbuki, istalgan xonadonda foydalanuvda bo'lmagan bo'sh yer maydoni bor va hech yo'q 5 egatlik joydagi lekin butun boshli xonadonning sabzavot mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qoplashga yetadi. Karantin paytida hozir uyda o'tiribmiz. Tuman hokimimizga kattadan katta rahmat. Uyimizda agrotimizda hech qanday ko'chatlar yo'q edi. Tuman hokimimiz mana bepul ko'chatlar tarqatdi. Bu ko'chatlarimiz mana gurkirab hozirgi kunda o'sib turibdi. Bolalarimizga erta ro'zg'orimizga, bolalarimizga baraka bo'ladi. Tuzilgan ishchi guruhi aholi tomorqalarini qatlovdan o'tkazdi. Ekin maydoni bor, ammo ko'chat olishga qurbi yetmaydigan oilalar alohida ro'yxat qilindi va ana shu ro'yxatdagi oilalarni ta'minlash bilan bog'liq ishlar olib borilmoqda. Bundan tashqari aholi talabi juda yuqori bo'lgan kartoshka, piyoz ham ayni kunlarda yetilib qolgan. 15-20 sotiqcha tomorqadan hosil ko'targan yurtdoshlarimizning hech bir qiyinchiliklarsiz bozor rastalariga mahsulot chiqarishlarini ta'minlashga ham alohida e'tibor berilyapti. Muhtaram prezidentimiz o'tkazayotgan video selektorlarida baliq berma, qarmoq ber degan firmona so'zlarini aytib o'tgan edilar. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari oziq-ovqat xavfsizligi masalalariga juda katta e'tibor qaratib kelmoqda. Ayrim tomorqalarimiz, ayrim xonadonlarimizda tomorqasining bir qismiga ekin-tekin ekmagan aholilar ham topiladi. Ishchi guruh tomonidan ularning ehtiyojlariga qarab kerakli ko'chatlar, ya'ni 500 tubdan 1000 tubgacha ko'chatlar bepul tarqatib borilmoqda. Bir tub pomidordan o'rtacha 10 kilogrammgacha hosil olish mumkin. 500 ta ko'chat beradigan hosilni esa endi chamalayvering. Albatta, bu hosilni olish uchun ham tinimsiz mehnat qilish kerak, ammo bu ko'kdan chalpak kutishdan ko'ra anchayin yaxshiroq.